Shaxmat – 2 kishilik mantiqiy o'yin. O'yindan maqsad raqib shohni mot qilish. Bu o'yin 64 ta katakli taxtada 32 ta figura yordamida o'ynaladi. Har bir o'yinchi 16 ta figuraga ega bo'ladi. Shoh 1 dona, farzin 1 dona, ruh 2 dona, fil 2 dona, ot 2 dona, piyoda 8 dona. Shaxmat musobaqalari paytida ma'lum sondagi yurishlar qilinishi uchun chegaralangan vaqt belgilanadi. Dastlabki 40 ta yurish uchun 2,5, 2 va 1,5 soat ajratiladi. Tezkor shaxmatda o'yin tugatish uchun aniq vaqt 30, 25, 15 va 5 daqiqada beriladi. Sirtqi shaxmat har bir yurishni amalga oshirish uchun masofa va aloqa turiga qarab kun yoki hafta belgilanishi mumkin. Hozirgi ko'rinishdagi shaxmat hind shatranjidan tubdan farq qiladi. Janubiy Yevropada 15-chi asr oxirlarida shakllangan. Shaxmat kabi asrlar davomida ko'p yozilgan o'yin turi bo'lmasa kerak. U shohlar o'yini deb ataladi, chunki u o'yinlarning shohi hisoblanadi. Shuningdek, shaxmat bizga ma'lum eng qadimgi o'yin bo'lishi mumkin. Sababi, ayrimlar uni taxminan 5000 yoshda deb da'vo qiladi. Shaxmat so'zi forscha shohmat so'zlaridan kelib chiqqan bo'lib, shoh o'ldi degan ma'noni anglatadi. Bu shaxmatni forslar yaratgan deganimi? Buni anig'ini hech kim bilmaydi. Gap shundaki, shaxmatning kelib chiqishi turli davrlarda har xil xalqqa: Yunon, Rim, Bobil, Misr, Yahudi, Fors, Xitoy, Hind va arablarga tegishli deb hisoblangan. Taxminlarga ko'ra, shaxmat Hindistondagi buddaviylar orasida paydo bo'lgan. Ularning urf-odatlariga ko'ra, urush va odam o'ldirish jinoyatdir. Urush o'rnini bosish uchun shaxmat ixtiro qilingan. Hozirda ko'pchilik shaxmat Hindistonda paydo bo'lgan, keyinchalik Eron, Arabiston va G'arbiy Yevropaga tarqalgan deb hisoblaydi. Ayrim shaxmat donalari shaxmatning uzoq tarixi davomida ko'plab o'zgarishlarga duch kelgan. Bir vaqtlar shoh asir olinishi mumkin bo'lgan, ammo bu hozirgi shaxmat qoidalariga ko'ra mumkin emas. Rokirovka taxminan 400 yil oldin shaxmatga qo'shilgan yangi g'oya. Shaxmatdagi qirolicha eng qiziqarli tarixga ega bo'lishi mumkin. Bir vaqtlar u vazir deb nomlangan. Bugun o'yinda uni yo'qotsangiz, eng kuchli donangizdan ayrilasiz. Ammo qadimgi davrda u diagonal ravishda faqat bitta katakka harakat qila olgan. Shu sababli u taxtadagi eng kuchsiz dona bo'lgan. Taxminan 500 yil oldin farzinga bugungi kuchi berilgan. Aftidan ruh va otlar yillar davomida o'zgarishga uchramagan. Aytgancha, ruhning inglizcha nomi ruk, u hindcha ruk va forscha rokdan kelib chiqqan bo'lib, askar degan ma'noni anglatadi. Bugungi kunda shaxmat butun dunyoda sevib o'ynaladi. Millionlab odamlar muntazam ravishda o'tkaziladigan xalqaro turnirlarni katta qiziqish bilan kuzatadi. Shaxmat haqida qiziqarli ma'lumotlar. Eng uzun rasmiy shaxmat o'yini 1989 yilda bo'lib o'tgan. U 20 soat davom etgan va 269 ta yurishni o'z ichiga olgan. Shaxmat Armanistonda maktab o'qitish dasturiga kiritilgan majburiy maktab fanidir. Bu o'yinda raqibni ikkita harakatda mot qilish mumkin. Bir shaxmat o'yinida har bir harakatdan keyin 400 ta harakat bor. Qo'lga olinmagan harakatlar soni bo'yicha jahon rekordi 100 ta bo'lib, 1992 yilda o'rnatilgan. Shaxmat xotira funksiyasini yaxshilashning tasdiqlangan usulidir. Voyaga yetgan aholining taxminan 70% hayotining bir bosqichida shaxmat o'ynagan va 605 millionga yaqin kattalar muntazam ravishda shaxmat o'ynashadi. Shaxmat o'yini ixlosmandlarini kutubxonamizga chorlab qolamiz. Kutubxonamizda shaxmat tarixiga oid barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin.